Facebook'da Dima Qayyum nomi bilan mashhur rishtonlik pechkachi Dilshod Boltaboyev va noma'lum ayollar o'rtasida kelishmovchilik aks etgan video tarqaldi. Kutubxona qurmay, siz nimaga qarshisiz? Ayting. Marhamat. Yo, ayting. Yo, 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 ayting. Menga farqi yo'q. Videoga olmayman. Menga farqi yo'q. 36 soniyalik videoda ayollar Dima Qayyumdan videoga olmaslikni, oldin rozi qilish kerakligini so'raydi. Keyin ularning ichidan biri blogerning qo'lidan telefonni olishga harakat qilayotganini ko'rish mumkin. Shundan so'ng tasvirlar uzilgan. Keldilar. Yo, men nima qildim sizlarga? Ko'pchilik blogerlar Dima Qayyumga nisbatan noma'lum ayollar hujum qilib samosud qilishganini yozdi. Ular tegishli idoralarga murojaat qilib, hodisani nazoratga olishni so'rashgan. BBC ushbu voqeani o'rganishga harakat qildi. Dima Qayyumning aytishicha, dushanba kuni u buzilgan bozor yonidagi choyxonada tushlik qilib o'tirgan vaqti yoniga erkak va ayol kishilardan iborat 30-40 tadbirkor kelgan. Ular Dima Qayyumdan nima uchun ular do'kon qurmoqchi bo'layotgan joyga kutubxona quryapsan deya so'ragan. Ularning katta-katta do'konlari bor edi. Kompensatsiyasini to'liq ololmagani va do'koni buzilgani uchun alamzada bo'lib yurgan odamlar. Bir pechkachi bozorning boshiga chiqib qolgani uchun alam qilgan bo'lishi mumkin, deydi Dilshod Boltaboyev biz bilan suhbatda. Blogger videoga olib boshlangandan so'ng ayollarning jahli chiqqan va ular Dima Qayyumning qo'liga yopishib kamerani olishga harakat qilgan. Blogerning bizga aytishicha, tortishuv natijasida telefonning ekrani singan va ayollar uning qo'llarini qayirgan. Rishtonlik jurnalist va inson huquqlari himoyachisi Bahodir Eliboyevning aytishicha, odamlarning norozi bo'lishiga Dima Qayyum tomonidan bozor ichida kutubxona uchun ramziy g'isht qo'yilishi sabab bo'lgan. Norozi tadbirkorlar bilan gaplashgan Eliboyevning aytishicha, bozordagi savdogarlar joylarni bo'lib olishni o'zaro kelishib olgan. Biroq Dilshod Boltaboyev ular bilan maslahatlashmasdan rasmiylar ishtirokida kutubxona uchun ramziy g'isht qo'yish tadbirkorlarning noroziligiga sabab bo'lgan. Voqeadan bir kun oldin senator Iqbol Mirzo va Rishton tuman hokimi Sufxonjon Soliyev buzilgan bozor ichida kutubxonaning ramziy g'ishtini qo'ygani haqida xabarlar chiqqan edi. Bahodir Eliboyev Dima Qayyumdan norozi bo'lgan tadbirkorlar bilan gaplashgan. Ularni aytishicha, amaldorlar o'z yo'liga, lekin bu yerda bozorni ichki qoidasi bor, ichkaridagi savdo qiluvchilar bilan ham roso qilish kerak. Mana u tomonda amaldorlaring orqangda turibdi. Ular bilan til biriktirib olib, bu yerdagilarni mensimasdan to'y kelgan joyga g'isht qo'yib ketaverasanmi degan gaplarni aytishdi. Dima Qayyum yig'ilganlarga uning bozordan qaysi yerni egallashi hali rasman aniq bo'lmagani, g'isht qo'yish jarayoni shunchaki ramziy bo'lganini tushuntirishga harakat qilgan. Bozordagi 83 do'konning yeri auksion orqali sotilishi va uni istagan odam sotib olishi mumkinligi va bu tartibni u belgilamaganini aytgan. Jurnalist Bahodir Eliboyevning tadbirkorlarga tayanib aytishicha, tuman hokimligi yerlarni ajratishda faqat auksionga qaramasdan, balki ancha yildan beri bozorda savdo qilayotgan tadbirkorlarning manfaatini inobatga olishini bildirgan. Dima Qayyumning BBC'ga aytishicha, uning oldiga kelgan tadbirkorlardan biri bozorga kutubxona quradigan bo'lsa, blogerning uyi va kutubxonasini yoqib yuborish bilan tahdid qilgan. Tadbirkorlar bilan gaplashgan Eliboyev tahdidlarning sababini quyidagicha izohlaydi. Endi u tahdidlarni bilmayman, nimaga ular bunday tahdid qilishgan. Rosa ular u yerda qurishni xohlashmayapti. Shuni aytishdi. Qursa buzamiz. Biz bu yerda 20-30-40 ming dollarlab pulimizni yo'qotdik. U nimasini yo'qotib turgan gaplarni qilishdi. O'z davlat shuncha narsamizni buzdi. Endi bu davlat atayin qilganlik, bu blogerligi uchun bizni yerimizni ham beryapti unga. Dima Qayyum nomi bilan tanilgan Dilshod Boltaboyev bo'lib o'tgan holat yuzasidan ichki ishlar organiga ariza bilan murojaat qilgan. Huquq tartibot idorasi ushbu holatni nazoratga olib o'rganayotganini bildirgan. Rishton bozoridagi blogger va pechka sotuvchisi Dima Qayyum tomonidan qurilgan kutubxonaning dovrug'i O'zbekistondan tashqariga ham chiqib ketgandi. Rishtonga tashrif buyurayotgan sayyohlar va amaldorlar Rishtondagi mo'jaz kutubxonani ham borib ko'rayotgan edi. Biroq shu yilning may oyida obodonlashtirish maqsadida Rishtondagi dehqon bozori Dima Qayyumning kutubxonasi bilan buzilishga tushdi. Mahalliy hokimlik bozor boshqa joyga ko'chirilishi va uning o'rniga aholi uchun ko'p qavatli uylar qurilishini ma'lum qildi. Lekin
O'zbekistonda keng quloch yozgan buza-buzlarga Xorazm va Qashqadaryoda noroziliklardan so'ng Rishtondagi bozorni o'rni saqlanib qolinadigan bo'ldi. Rishton hokimligi hamon tadbirkorlarga bozordagi do'konlari o'rnini belgilab bergani yo'q. Bu noaniqlik dushanba kuni pechkachi Dima Qayum va tadbirkorlar o'rtasida kelishmovchilik kelib chiqishiga sabab bo'lgan bo'lishi mumkinligi ham aytiladi.